haqida doston. Yo'qlikni sukunat o'rab yotardim. Zulmatda na quyosh, na oy yonardi. Dedi Qodir Mavlo. Yaraldi dunyo. Yaraldi kun va tun, zamin samo. Ayrıldı ilk marta ok bilan qaro. Nurdan 18 ming olam yaraldi. Olamning bezagi odam yaraldi. O'zining kimligin bilgach odamzod birdan harakatga keldi mavjudot. Tamiri diyarı, kadimi Mısır, onun Nil sudan o'sdi bemisl. Ehromlar tiklandi yuksak betakror. Shisha, sham, papirus bo'ldi ixtiro. Odam birinchi bor qalam ushladim, tarix bitigini yoza boshladim. Ummonlar ortidan ayni o'sha dam Mayya tamadduni yuksaldi baland. Toshlardan bo'y cho'zdi ehrom shahar. Chekildi devoriy surat, naqshlar. So'ng inson nigohin ko'kka qaratdi, samoni kuzatib ilk taqdim yaratdi. Kun chiqarda Sindhu, qadim Hindiston, nahri Ind bo'yida uyg'ondi inson. Daryodan suv tarab qo'riqlar ochdi. Tuproqqa ilk marta urug'lar sochdi. Tug'ildi ilk raqam, tug'ildi ilk son, tug'ildi shaxmatu birinchi doston. Huanxe va Yanzi ikki suvajdar Xitoy zaminiga bag'ishladi jon. Qog'ozni kashf etib kitob chop etdi. Kompas bilan chinni yaratdi inson. Kun botar tomonda qad tikladi Rum, mag'rib zaminiga kirdi tamaddun. Tuzildi qonunlar, tuzildi davlat. Yuksaldi falsafa, teatr, san'at. Uyg'onish faslining bo'lib timsoli, bo'y cho'zdi Notre-Dame hayrat misoli. Turon, O'zbekiston, qadimiy diyor. Misli Osiyo yuragi bo'lib, g'aflatdan uyg'otdi butun olamni. Uning tafakkuri taratgan shuur qorong'udan olib chiqdi odamni. Bu yurtda tiklangan har bir imorat dillarni yuksakka chorlab turibdi. Ko'kda farzandlaring nomlari bilan atalgan yulduzlar porlab turibdi. Bu yurt ulug'ligin bilmoq istasang, o'qi Samarqandni qadim nomani. Har naqshu g'ishtida ayon ko'rasan muazzam Hamsayu Bobur nomini. Bu yurt tuprog'ining har bir zarrasi bir umr kitobi, bir doston eru. Go'zallik timsolin ko'rmoqchi bo'lsang, mana bot, bu timsol Registon eru. Haq so'zim kutardi g'arbu sharq ilhaq. Tong nuri dunyoni qilganida g'arb.
Turon beshigida Zardusht ko'z ochdi. Avesta hikmatin dunyoga sochdi. Odamzod qalbingni aylar mukammal, ezgu fikr, ezgu so'z va ezgu amal. Unutma, uch o'git mudom qutlug'dir. Har biri komillik uchun urug'dir. Aflotun, Arastu, Batlimuz bilan tutashdi Zardushtning ezgu amali. Iskandar ololmay ketgan dunyoni zabt etdi ma'rifat, bilim ziyosi. Yunon hikmatidan kuch oldi mashriq, sharqning dahosidan yuksaldi mag'rib. Bo'xtar tuprog'ida birlashdi jahon. G'arb sharqda, sharq g'arbda bo'ldi namoyon. Nuqtada jam bo'lib dunyo bilan dum, kushonda bo'y cho'zdi oliy tamaddun. Buyuk ipak yo'li, tafakkur yo'li, totuvligu ravnaq, ilm, shuur yo'li. Dunyoni qaytadan tuzatgan yo'l bu. Do'stlar bir-biriga uzatgan qo'l bu. Bu yo'lda fikr, so'z, amal bog'landi. Bu yo'lda yashnadi hayot bog'lari. Bu yo'lning ustida suv tikladi qalb. Chinurumga ko'prik bo'ldi Samarqand. Kun chiqar yoqlardan, kun botar tomon, qo'ng'irog'in chalib yo'l oldi karvon. Dillardan dillarga, ellardan ellarga, tillardan tillarga yo'l soldi karvon. Olis diyorlardan keldi elchilar, savdogar, ulamo, sayyoh, qilchilar. Barchasining tilagi hamkorlik edi. Murodu maqsadi do'st yorlik edi. Tamaddun nuridan bo'lib charog'on, ma'rifat bog'iga aylandi Turon. Abu Nasr ilon, Xorazmiy zehni, Forobiy hikmatin beshigi shu yurt. Farg'oniy, Beruniy,
Sultan Ulug'bek ki olam ko'rmadi Sulton Alibek. Rasadkim bog'lanish zebi jahondir, jahon ichra yana bir osmondir. Falakka bo'y cho'zib yuksaldi Rasad. Mirzo Ulug'bekning baytul hikmati. Yulduzlar jadvali ziyji ko'ragon, inson tafakkuri oliy hiddati. Ta hanuz moziyning kafkashonida Samarqand yulduzi porloqda yirik. To hanuz Samarqand registonida Mirzo Ulug'bekning nafasi tirik. Ishq sirin ochgani keldi Navoiy, ishq bilan olamni bildi Navoiy. Bo'lmasa ishq ikki jahon bo'lmasin, ikki jahon demakki jon bo'lmasin. Navoiy so'z ayturdi farzona bo'l. Shu ish boshiga tushdi mardona bo'l. Bahona tariqini barbod qil. Surub doston unutdi bunyod qil. Bobolar orzusi ozodlik edi. Ozodlik keltirar obodlik edi. İnsonni hur qilib yaratgandir haq. Faqat hurlik bilan bunyod bo'lar xalq. İstiqlol orzusi dilda o'lmadi. Quyoshga intilgan gulbek so'lmadi. Bu orzu Navro'zni tilni uyg'otdi. Vatan hurlik degan dilni uyg'otdi. Yangi davr ochib keldi istiqlol. Ko'rindi charog'on buyuk istiqbol. Vatan kelajagi navqiron avlod. Ilm va tafakkur ularga qanot. Yosh nasl ko'zida yongan shuurda bobolar hikmatin nuri ko'ringan. Ularning ko'ksida jo'shgan g'ururda yurtboshi yuragin to'ri qo'yingan. Zamonlar o'tacak quyun singari. Necha yulduz so'nib tamom yitacak. Toki O'zbekiston ozod va obod bizlarga yor bo'lar buyuk kelajak. Afsonalar yurti ozod hur diyor. Bag'ridan yangradi muzayyan kalom. Unda bashariyat yo'li namoyon va buyuk bobolar yo'llagan salom. Yer yuzin sayqalim qadim maroqand. Osmoni nur sochib aytar marhabo. Samarqand yuragi tengsiz registon.
sizga quchoq ochib aytar marhabo. Mehmon do'st va saxiy yurtning egasi do'stlarni olqishlab aytar marhabo. Xush kelibsiz obod yashil bo'stonga, mustaqil vatanim O'zbekistonga. How long was it? 20 minutes. Cool. The whole time I was like, I can't.